asosiy tashkil qilingan bu Pop tumani hokimini favqulodda vaziyatlarda fuqarolarni evakuatsiya qilish, isinish joylari, qabul qilish bu dala sharoitidagi qabul qilish punkti tashkil qilingan bu. Bu 262 km tashkil qilingan bu maqsad yo'lda yo'l qor ko'chkilari sodir bo'lganda, yotirbandliklar bo'lganda, avariyalar sodir bo'lganda yo'llar yopilib qoladi. Shunga mashinada masalan fuqarolar sovqotmasligi uchun bu yerda issiq joylar tashkil qilingan, ham issiq kofe, issiq ovqat. Vaqtincha isinib turadi. Agar yo'l uzoq vaqt bekilib qoladigan bo'lsa, bu yerdan avtobuslarni chaqirtirib, temir yo'l orqali ketadigan bo'lsa, temir yo'lga o'z manzillariga yetkazish uchun joy tashkil qilingan. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, viloyat shifoxonasi hamda gaz Qamchiq dovonida jurnalist va blogerlar uchun tashkil etilgan press-tur davomida hududiy elektr tarmoqlari Namangan hududiy filiali tasarrufidagi Rezaknim stansiyasi bilan tanishildi. Noqulay ob-havo harorati tarmoqlarda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan avariyali holatlarni oldini olish maqsadida Nim stansiyada doimiy nazorat qiluvchi xodimlar mavjudligi, Nim stansiyaning estetik ko'rinishi hamda xodimlarga yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishgan ommaviy axborot vositalari xodimlari qiziqtirgan savollariga javoblar olishdi. 1994 yildan beri men sohada ishlab kelaman. Sharoitlari korxonamizdan qilib bergan sharoitlari yaxshi. Men qishki mavsumga issiqxonalarimiz issiq, kiyim bosh kechalar bilan ta'minlangan. Ishlash sharoitimiz endi mana shu qishin yozin mana shu sovuq havo. Daryo sathidan 2150 km balandlikda joylashgan stansiya hisoblanadi. Qamchiq hamda Rezak tunnellari, bag'da favqulodda vaziyatlar, pajarnilarimiz bor, avtoyo'llarimizga xizmat ko'rsatamiz. Bu birinchi darajali obyektlarga xizmat ko'rsatamiz.